Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va yuqorisi qurollarda. Bugun mana 23 yil bizda 40 juma bozori siyonka qilib chiqdik mana. Bozor yaxshi bo'ldi. Video rolikni oxirigacha ko'ringlar. Agar sizlarga ma'qul bo'lsa, bitta like bosib qo'yasizlar degan umidda biz. Odamlar mana ko'p bo'lgan bozorda. Mana bola sigir mana. Birinchi balasiga mana balasi siz davoscha biroz qonida to'raylik balasi bor. To'raylik balasi bilan bir 7 litrcha suti bor. Bozor shuni 15 ming so'm savdo qilgan, berishgan yo'q 15 ming so'm. Sigir yaxshi, balasi undan ham yaxshi. Bu tarafda mana bo'g'oz sigir. Ikkinchi balasiga bir 15 kilo xolo qilgan, shuni mana bozorchi 15 ming so'm so'ragan, berishgan yo'q 15 ming so'm. Ona bola sigir mana. Birinchi balasiga balasi g'unojilar ekan. 4 litr suti bor ekan, bozor shuni 2500 so'm so'ragan. 2500 so'mga berishgan yo'q sigir. Ona bala sigir. İkinci balaga balası navozchi mana. 8 litr suti bor ekan. 12 ming so'm bozor suni so'ragan. Berishgan yo'q 12 ming so'm. Ona bala sigir. İkinci balaga balası bana navozchi. 7 litre geçe üstü bu, bozor 12 ming so'm so'ragan shuni. Sigir yaxshi, balachasi zo'r ekan. Ona bala sigir yana bitta mana. 3-chi balaga balasi qonog'i. Plus mana to'rolik qonida balasi va 7 litrgacha sut beradi. Bozor shuni 11 ming so'm so'ragan. Bo'g'oz sigir. İkinci balasiga 5-10 kunlikda topib qolar ekan. Bozor shuni 7 ming so'm so'ragan, berishgan yo'q. Yonida ona balasiga. Birinchi balasiga balasi navozchi, usti balasi ponli tagida yurgan 2 oydan buyon bozor shuni 11 ming so'm so'ragan. Mana balachasi zo'rardan. Ona bala sigir. Bu oz plus. 4-chi balasiga balasi navozchiga oldi, navozchini ko'rsatamiz. Plus mana 9 oylik bu oz. 5-chisi. Bozor 12500 so'm suni so'ragan. Onasi. Tarafda mana balachasi navozchi. Ha, Rojan aka. Balasi o'zi katta ekan. Bu tarafta yana bitta mana. To'rtinchi balasi bilan navoz aka savdo bo'lgan ayol. Birinchi balaga mana balasi qonog'i. 5 litrgacha suti bor. Balasi navoz aka. 8500 so'm bozor shuni so'ragan, berishgan yo'q 8500 so'm. Bo'g'oz
sigirlamadan birinchi qoringa bo'g'oz ekan ikkovi ham bunisi 7 oylik. Birinchi qoringa 7000 so'm bozor shuni so'radi. Yondagi 6 oylik ekan buni so'ragan ham yo'q ichki bola. Yatta ona öyle sigir mi var? Var bab var yatta. Üçüncü balası ya balık yasın ana. Navas çeken iki litre kadar, tur litre kişi şu tıpa bazar 5000 savun soru yani. Ona böyle sigir var. İkinci balası ya balık yasın ana. Bıktı. Navas çe. 5 litre kişi şu tıpa bazar şunu 9000 savun soru var. Üçüncü balasiga qonidagi 5 oylik, ikkinchisiga mana o'g'ichim balasi suti yo'q hozir. Bozor 10300 tomoshini so'ragan, berishgan yo'q 1300 ga. Buni o'yinchi balasi o'zi ham kattagina ekan. Havas bo'lgan bir 5000 dollar bo'lar. Hayda. Bo'g'oz sigir. Birinchi balaga qonidagi tur yoki bo'lmasa 5 oylik deyishdi. Bozor shuni 7200 tomon qaldi. Bo'g'oz sigirlar 3ta mana. Choviyam buzov deyishdi. Birinchi qoringa bo'g'oz ekan. 2 oylik, 3 oylik, 4 oylik. Bozoshini 10000 so'm undan so'radi ular. Yaxshi sigirlar ekan o'zi ham. İkincisi mi lan? Üçüncüsü mü lan? Üçte bu var. Ne yapıyorsun lan? Dallanski parodan diyor 19000 savob bo'lishini so'rayapti. Yurgan 19000 savob. Bu tarafda ham mana navoslar. Sotilgan deyman, bu ham qo'yishgan, narxi yo'q bular. Bitta, ikkita, uchta. Qanchadan qaytdi? Qancha? 12000. 12000 savdo ekan. Bu tarafda 2 tani 28000 so'm savdo qilishadi. Mana shu bilan oq. 28000 so'mga berishgan yo'q. Tarafda 10000 so'm mana buni. Qadir. Alo, sotildi ikkovi. 12.5 mingga sotildi, deyman.